Toshkent qadimiy viloyat. Tabiiy boyliklari, sanoati, yer va suvi bo'yicha katta viloyat. Men odamlar bilan ko'p uchrashaman. Ular o'zgarishlarni sezayapti, aytayapti. Lekin bu harakatlar davom etarmikan? Yanada yaxshi bo'larmikan degan savol ham bor. Shuning uchun xalq bilan birga mahallalardagi muammolarni hal etish, tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash, yangi korxonalar va ish o'rinlarini ko'paytirish kerak dedi davlatimiz rahbari xalq deputatlari Toshkent viloyati kengashining navbatdan tashqari sessiyasida. Poytaxt viloyati juda katta potensialga ega hudud. Toshkent viloyatining xaritasiga ko'z yugurtirib, bunga amin bo'lasiz. Olmaliq, Chirchiq, Angren, Bekobod, Yangiyo'l shaharlari yirik sanoat markazlariga aylanmoqda. Parkent, Bo'ka, Qibray, Chinoz, Yuqori Chirchiq kabi tumanlar agrar sohada katta natijalarga erishish mumkin. Yoki yana bir serdaromad tarmoq, turizm ham Toshkent viloyatining tashrif qog'oziga aylanishi mumkin. Bo'stonliq, Parkent, Angren, Ohangaron hududlarining potensiali bunga asos bo'ladi. Eng muhimi mavjud potensialni ishga solish uchun endi katta moliyaviy resurslar bor. Birgina oilaviy tadbirkorlik dasturlari uchun bu yil qo'shimcha 200 milliard so'm, 2023 yilda yana 850 milliard so'm taqdim etiladi. Bu 1 trillion so'mdan ko'proq mablag' degani. Bu hali hammasi emas. Dastlabki sharhimizda Toshkent viloyatida start olgan yangilanish to'lqinlari xususida bo'ladi. Toshkent viloyati salohiyati ulkan hudud, sanoati, yer suvi, hatto geografik joylashuvi, turizm va agrar soha imkoniyatlari, tabiiy boyliklarga barcha viloyatlar havas bilan qaraydi. Bu haqiqat. Prezidentning Nurafshonga navbatdagi tashrifi doirasida viloyatni ijtimoiy-iqtisodiy rivojni belgilab beruvchi yo'l xaritasiga asos solindi. Viloyatning yangi rivojlanish nuqtasi belgilab berildi. Real takliflar, yechimlar va moliyaviy manbalar ham aniq bo'ldi. Demak, tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash, yangi korxonalar va ish o'rinlarini ko'paytirish nuqtai nazaridan viloyatda hali foydalanilmagan zaxiralar talaygina. Xalq deputatlari Toshkent viloyati kengashining navbatdagi sessiyasida hududni rivojlantirish, xalqni rozi qilish, tumanlar va sohalar kesimida mavjud muammo va masalalarga yechim topishda tom ma'noda xalqchil yondashildi. Xalqimizni rozi qilish bo'yicha hamma harakatlarni qilyapmiz. Toshkent viloyatida baland-baland rejalar olganimiz bekorga emas, ko'p islohot qildik. Endi har bir tarmoqni transformatsiya qilish kerak. Bu nima degani? Eskicha ishlash bo'lmaydi u tarmoqlarda. Yangi fikr kerak. Yangi fikrni kim beradi? Faqat bilimli injener beradi. Ilm, innovatsiya bo'lmasa iqtisodiyot ham siljimaydi hech qachon. 1022 ta mahalla bor. 3 millionga yaqin xalq bor. Har bir mahallani raisi mahallaga bergan shuncha imkoniyatlarimizdan foydalanib, mahallada kambag'alchilikni qisqartirsa, mahallada tomorqani ko'paytirsa, natija bo'ladi. Bo'layapti islohot. Lekin bu bizni bugungi marramizga ma'qulmi yo noma'qulmi? Men uchun noma'qul. Hali yetganimiz yo'q bu marralarga. Yetish uchun har kuni izlanishimiz kerak. Dunyoda qanday tajriba bor? Qayerda shu tajribani olib kelsak bo'ladi? O'rganib kelaman degan rahbarni men kechay kunduz izlayman. Ko'zida agar intilish bo'lsa, izlanish bo'lsa, eng meni qadrdon odamim shu bo'ladi. Ma'lumotlarga ko'ra, viloyatda 116 ming aholi ishga muhtoj. Oilaviy tadbirkorlik bo'yicha 2023 yil uchun 150 ming nafar aholining doimiy bandligini ta'minlash, 40 mingta oilani kambag'allikdan chiqarish, 15 mingta tadbirkorlar faoliyatini yo'lga qo'yish, 6,5 mingta xizmat va savdo obyektlarini tashkil etish, 27 ta mahallada mikromarkazlar tashkil etish uchun 850 milliard so'm mablag' talab etiladi. Bu qanday hal qilinadi? Davlat rahbarining yirik loyihalarni hayotga tatbiq etilish uchun moliyaviy manbalarni ajratish tashabbusi dolzarb ijtimoiy masalalarni hal qilishga imkon beradi. Albatta, tadbirkorlik bo'lmasa rivojlanish bo'lmaydi. Qo'chqorov Ishmetov Normurodovga topshiriq. Joriy yilda o'zida oilaviy tadbirkorlik dasturi uchun qo'shimcha 200 milliard beringlar. Bir haftaning ichida. Bir yilga biz 400 berganmiz, kelgusi yilga 850 milliard pul berasizlar. Faqat mana shu masalaga. Piskent, Bo'ka, Begobod, Oqqo'rg'on tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash bo'yicha mana shu 4 ta rayon eng og'ir. Tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash jamg'armasidan berilayotgan kafillik miqdorini kreditning 50% dan 75% ga oshirish kerak. 2025 yil 1 yanvarga qadar yer, mol-mulk aylanmadan olinadigan soliqlarni 1% foyda solig'i stavkasini 50% miqdorda belgilaymiz.
Satılmasından turgan devlet mülkü obyektlerinin başlangıç kıymeti iki baravarga kamaytıramız. Şu törtte rayonda. İlk başımız sessiye devamında ülette törtte tümanlı sanab otur. Şu tümanlar içinde Buka tümanı gelip tadbirkarlığını kin rojlantırış için bir qator imtiyozda berganliklari albatta bizni tadbirkorlarimiz uchun juda ham yaxshi bo'ldi. Aynan yer, mol-mulk va o'sha foyda solig'ini o'zidan biz hisob-kitob qilganimizda 1000 dan ortiq aylanmadan soliq to'laydigan tadbirkorlarimizdan yil yakunigacha 1 milliard 380 million so'm. 2025 yilni 1 yanvarigacha esa 23 milliard so'm soliqqa to'lanadigan mablag'lar tadbirkorlarimizni ixtiyoriga qoladigan bo'ldi. Endi amaliy ishlarni boshlash vaqti keldi, dedi prezident. Bor imkoniyatlardan samarali foydalanilsa, viloyatdagi mahalliy sanoatni yangi bosqichga olib chiqsa bo'ladi. Jumladan, charm poyabzal va tekstil loyihalariga to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar jamg'armasidan 30 million dollar yo'naltirish. Angrenda Kaolin qomashyosini chuqur qayta ishlab, farfor va keramika mahsulotlarini tayyorlash klasteri tashkil etish topshirig'i berildi. Imkon bor joyda ishni paysalga solishga o'rin yo'q. 9 ming gektarni dehqon xo'jaliklarga tarqatish, tog'oldi yerlarni o'zlashtirish, meva va tok ko'chatlarini tashkil etish bo'yicha topshiriq berdi. Bu har qarich yerdan unumli foydalanish uchun aholiga qulay va kutilgan imkoniyat. Aslida qishloq ahli mahsulotni bozordan emas, bozorga mahsulot olib chiqish kerak. Holbuki qishloq xo'jaligining drayveri bo'lgan meva sabzavot eksportini 2 barobar oshirish, parranda go'shti yetishtirishni 100 tonnaga yetkazib, 120 ming aholi bandligini ta'minlash mumkin. Agar har bitta xonadonda parranda bo'lsa, bozorda go'sht va tuxum narxi ham arzonlashadi. Bu aksioma. Toshkent viloyatining xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan yo'llaridan 300 gektar yerda aynan xizmat ko'rsatish va servis sohasida yo'l bo'yi infratuzilmasini rivojlantirish bo'yicha topshiriq berdi. Yana 300 gektarni biz ajratib, unga xizmat ko'rsatish bo'yicha yangi o'rinlar yaratamiz. 4 ta hududimiz bo'yicha Piskent, Oqqo'rg'on, Begovat va Bo'ka tumanlariga sotuvda turgan davlat obyektlarini, yillar davomida turgan davlat obyektlarini qiymatini teng baravar, 2 baravar tushirib, tadbirkorlikka sotish bo'yicha kecha ko'rsatma berdilar, topshiriq berdilar. Bu bizaga nima beradi? Mana misol uchun birgina misol, Begovat tumanida biya fabrika bo'lgan oldin 4,5 milliard baholangan. Biz shuni ko'tardik. 2021 yil mart oyidan beri turibdi. 4,5 milliardlik. Ya'ni nima deymiz? 18 oydan beri sotilmay turibdi. Mana buni teng baravar narxini kamaytirib shuni sotish, ya'ni o'sha davlat obyektlarida tadbirkorlikni jalb qilib, ya'ni o'sha yerda sanoat, xizmat ko'rsatish, umumiyatda tadbirkorlik rivojlantirish bo'yicha juda keng imkoniyatlar berildi. Strategik maqsadlarimiz eng avvalo inson qadri, xalq manfaatiga qaratilgan. Prezident viloyat ahliga yana bir yangi imkoniyat yaratilishi haqida ma'lum qildi. Asli eng ezgu va xayrli tashabbus bu. Kelgusi yil alohida ehtiyojmand aholi uy-joy ipotekasi uchun qo'shimcha 100 milliard so'm subsidiya ajratish kerak. 2 oy muddatda Zangiota tumanida yangi O'zbekiston massivi qurish bo'yicha taklif kiritish kerak. 2 oy muddatda 7 ta shaharda Olmaliq, Chirchiq, Angren, Begobod, Ohangaron, Nurafshon va Yangiyo'lda 19 ta avariya holatdagi ko'p qavatli uylarda yashovchilarni zamonaviy uy-joy bilan ta'minlash chorasi ko'rish kerak. Har bir inson, har bir oila uchun birinchi olgan uy uning kichik vatani bo'lib, qadri ham o'zgacha bo'ladi. Bu borada bir taklifim bor. Shu zaminda yashayotgan har bir fuqaroga bir marta yangi qurilgan xonadonni imtiyozli ipotekaga olish imkoniyatini berish kerak deb o'ylayman. Kelgusi yildan boshlab respublikada yangi tashabbus. Mening birinchi uyim yangi ipoteka dasturini Toshkent viloyatidan boshlasak nima deysizlar? Oddiy odamlar uchun kerak bu ipoteka deganim. Mening birinchi uyim degan ipotekani birinchi yoshlardan boshlasak ham yomon bo'lmaydi. O'zi maqsad ko'rishimizdan masala yechish. Og'irimizni yengil qilish. 10 oy viloyat hokimi vaqtincha vazifasini bajarib Toshkent viloyatini to'liq o'rgangan holatda hamma sohalar, tadbirkorlik yo'nalishi bo'ladimi, yoshlarimiz yo'nalishi bo'ladimi, hamma soha, turizm yo'nalishi bo'ladimi, barchasini birma-bir davlat rahbariga prezentatsiya qilib tushuntirib berdilar. Davlat rahbari har bir tashabbusni qo'llab-quvvatladi. U har bir tashabbusni qo'llab-quvvatlash negizida bu yoshlarning taqdiri ham bor, yoshlarning ulushi ham bor. Oddiygina bir misol, oilaviy tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash uchun qo'shimcha yana 200 milliard ajratilganligi, keyingi yil uchun 850 milliard ajratilganligi bu yoshlarimiz uchun ham katta bir yutuq. Hurmatli yurtboshimiz yana bir narsaga urg'u berdilar. Yoshlarimizni uy-joy bilan ta'minlashga. Mening birinchi uyim loyihasi ishga tushirishi bu ko'p kuni yoshlarimizni
yosh oilalarimizni muammolarini hal qilishda turtki bo'ldi. Rozilik sari eltuvchi yo'llar mahallaga olib boradi. Viloyatdagi 1022 ta mahallaning 840 tasida ichki yo'llar, 579 tasida ichimlik va ohova suv tarmog'i, 589 tasida elektr va gaz ta'minoti, 396 tasida maktab, bog'cha va poliklinikani ta'mirlash zarurligi aytildi. Va yechim sifatida viloyatda ichimlik va ohova suv loyihasining 3-chi bosqichi uchun 185 milliard so'm, ichki yo'llar uchun esa 225 milliard so'm mablag' ajratildi. Yana bir yangilik, endi viloyatning Bekobod, Olmaliq, Chirchiq, Angren, Yangiyo'l va Ohangaron shaharlariga zamonaviy elektropoyezd qatnovi yo'lga qo'yiladi. Yig'ilishda ijtimoiy sohalarni rivojlantirish, Nurafshonda universitet ochish, ko'p tarmoqli tibbiyot markazi qurish, ta'lim maskanlarini ta'mirlash asosiy vazifalardan sifatida belgilandi. Og'riqli masalalardan biri hanuzgacha viloyat markazida barcha tibbiy xizmatlarni ko'rsatadigan yagona markaz yo'qligi aytildi va aynan shu yerda davlat rahbari tomonidan shu masalaga yechim topildi. Prezident kelgusi yildan Nurafshon ko'p tarmoqli tibbiyot markazini qurish bo'yicha topshiriq berdi. Endilikda Nurafshonda ko'p tarmoqli tibbiyot markazini qurish masalasi ham tilga olindi va bunga ham alohida mablag' ajratiladigan bo'ldi. Mana shu faktning o'zi tibbiy xizmatni qanchalik yaqinlashtiradi viloyat aholisiga. Prezidentimiz ijtimoiy himoyaga muhtoj, nogironligi bo'lgan mana bemorlarimizni ayniqsa yuqori texnologik jarrohlik amaliyotini o'tkazish masalasiga ham alohida e'tibor qaratdilar. 500 dan ortiq yuqori texnologik jarrohlik amaliyotiga muhtoj bemorlarimizni shu kuni prezidentimiz tomonidan o'sha respublikadagi tibbiyot muassasalarida amaliyotlarni amalga oshirish va yana jumladan mana shuni taklif sifatida aytdilarki, respublika muassasalarida faoliyat olib borayotgan o'sha shifokorlarimiz ham Toshkent viloyatidagi mavjud shifoxonalarda ham mana shu operatsiyalarni ham amalga oshirish orqali 500 dan ortiq o'sha fuqarolarimizni o'sha tegishli tartibda o'sha yuqori texnologik jarrohlik amaliyotlarini yil yakunigacha o'tkazib berish topshirig'i berildi. Bu ham mana shu yillar davomida nogironligi bo'lgan yotoq bemorlarimiz yoki yura olmaydigan, ayniqsa yurak xastaligi bilan bo'lgan bemorlarimizni ham hayotga qaytarishga asos bo'ladi. Sessiyada Toshkent viloyati hokimi lavozimiga tasdiqlangan Zoir Mirzayevga prezidentimiz va xalq vakillari yuksak ishonch bildirdi. Kechagi muhtaram prezidentimiz qatnashgan sessiyada butunlay boshqa bir usul qo'llandi. Hamma tomonlama bu yangi narsa bo'ldi. Hamma tomon. Tashkiliy tomondan ham, uni mazmun mohiyati bilan ham va qabul qilinadigan qarorlarni ko'lami bo'yicha ham, hajmi bo'yicha ham butunlay boshqacha. U zalda hukumatni deyarli hamma a'zolari taklif qilingan ekan. Shu viloyat hokimini mana lavozimiga tavsiya qilayotgan Zoir Tayirovich qanaqa masalani ko'tarsa, shunga tegishli bo'lgan vazirlikni vazirini turg'izib, shunga aniq konkret topshiriqlar berib, shu qo'yilgan vazifani chorasini hozir ertadan boshlab kirishish, ba'zi bir muhlat talab qiladigan katta ishlarda rejasini tuzish va qurilish bilan bog'liq bo'lgan ishlarning muddatlarini belgilab, aniq konkret shunaqa topshiriqlar berdi. Kecha muhtaram prezidentimizga kanalizatsiya bo'yicha masala ko'tarilsa, tegishli idora rahbarlariga topshiriq berdilarki, yanagi yildan boshlab sanab o'tishi mumkin 4-5 ta rayonga aytdilarki, qurilishni boshlaysizlar. Kanalizatsiya bo'lishi shart. Sessiyada yana bitta alohida jihat borki, bu farzandlarimiz tarbiyasiga, farzandlarimizni maktabgacha ta'lim va ta'limga yo'naltirish. Agar bugun Toshkent viloyatida 1600 dan ortiq maktabgacha ta'lim tashkilotlari bo'lsa, bugungi dasturda ularning sonini yana ham ko'paytirish. 2022-23 yillarga umumta'lim yangi maktablar qurilishi. Bugungi kunda viloyatimiz hududlarida qamrovlar 60% ga yetyapti. Demak, bizning oldimizda marra turibdi. O'sha yangi maktabgacha ta'lim tashkilotlarini ochib qamroni 100% ga yetkazish. Nurafshon shahrida universitetni barpo qilinishi. Bu nima degani? Toshkent viloyatining farzandlari uchun imkoniyat. Yangi inshootlarni, o'quv yurtlarini qatoriga yana bitta nufuzli universitetni barpo etilishi albatta Toshkent viloyati ahlini ham quvonchga, ham faxr tuyg'usini beradi. Real manba va asoslarga yo'naltirilgan maqsadlar farzandlar kamoli, oilamiz xotirjamligi, yurt tinchligi har birimizning taqdirimizda o'z ifodasini topishi kerak. Juda katta mashaqqat bilan, mehnat bilan, izlanish bilan biz o'zimiz tariximiz va o'zimizni yo'limiz ertangi kunimizga katta-katta zamin yaratyapmiz. Bilasizlarmi, qanday olijanob xalqimiz bor? Birimizni o'ng qilib ko'rsatadi.
Her gün hareketim, intilişim, kuraşım, izlenişim bana şu büyük milletimizde obro için endi sizlarda o'zlaringizga ham ko'p narsa bog'liq. Talab ko'proq bo'lish kerak. Taklif ko'proq bo'lish kerak. Tashabbus ko'proq bo'lish kerak. Ana shunda biz niyatlarimizga yetamiz. Kichkinami, kattami ko'proq muloqot qilib, xalqimizni dardi bilan yursak, obro' oshadi. Agar birlashsalaring, baraka keladi. To'g'ri tushunib, to'g'ri xulosa qilsalaring, natija bo'ladi. Xalq dardi bilan yashash, odamlarni xayrli tashabbuslar atrofida birlashtirish, har bir kundan xulosa chiqarish aslida hayot tarziga aylanishi zarur. Viloyatning ijtimoiy-iqtisodiy taraqqiyotining yangi istiqboli ham shu zamin fidoilariga bog'liq.